Men kuni kecha bir joyga bordim. Biz yetim bolalarni kafillikka olamiz, bilasizlar ha? Bir joyga borsak, bir ayolning ikkita bolasi bor ekan. Kichkinasining ismi Yodgorbek ekan. Shu bola onasini qornida turgan vaqtida dadasi o'lgan, dadasini yashab turgan uylaridan bularni katta otasi, katta onasi haydab chiqarib olgan. Bu ona bolasini narigi uyda tuqqan. Xudo salomat qilsin shu onani. Shu o'zbek ayolini Xudo avf etsin. O'sha haydalib ketgan joyidagi marhum erini yodgori uchun yodgor deb qo'yibdi otini. Hoy otalar, shu bolasi o'lib qolsa, buni yo'q bo'lib ketdi deb o'ylaydimi? Yo'q mi endi bu hurmat yo'q mu buni? Payg'ambarimiz alayhissalom aytgan ekanlar, odam vafot qilgandan keyin bir haftada bir marta uyiga borib turadi deb. Bu xotinim nima yashayapti kana, nima tirishchilik qilyapti kana, bolam namoz o'qiyaptimi kana, bular qiynalmayaptimi, bularga hech kim zulm qilmayaptimi deb borsa, siz uni bolasini haydab yuborgan bo'lsangiz. Ota masjidda meni bolam qoluvdi, yetim bolam. Shu shuni haydab yubordingizmi? Bu so'qatyapti hozir, qonni ochib qopti deydimi? Nimaga boradi bo'lmasam u uyga? O'liklarni hurmat qilinglar birodarlar. O'lgan odamni bolasini zoyi qilmanglar. Xudo o'shanchun o'lim bilan hayotni eslatib qo'yadi bizga.